Bolalar, qarab turinglar, hozir 100 so'mlik tangadan fokus fokus ko'rsataman. Hop. Ana, 5 so'mlik tanga bo'lib qoldi. Menga ham o'rgating. Sizlar futbol ko'rib turinglar, menda PUBG bo'yicha chempionat bor edi. Hop. Hop, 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 hop. Bittasi ketdi. Ha, keyingisi. Azik bomga layk bosdingmi? E, конечно, e. Men ham bosdim. Keyin boshqa akkauntimdan kirib yana bitta bosdim. Men ikkita layk bosib, keyin подписка ham tashlab qo'ydim. Sen ham tashladingmi? Aha. Подписка tashlamasang nima bo'ladi? Ana qara nima bo'ladi. O'zini qorasi kerak. Tushundim, qizilidan ham bor, sarig'idan ham bor, xavotir olmalaring. Nasafiy zo'r. Jumanazar zo'r. Nasafiy zo'r. Jumanazar zo'r. Tinchlik. Nasafiy zo'r. Короче, hammasidan ham sariq kartochkam bor. Savollar bormi? Anu, har safar burningni kovlaganingda nima haqida o'ylaysan? Har safar kovlaganimda hozir tilla topmasam kerak deb o'ylayman. Lekin negadir hech ham unaqa bo'lmaydi. Balkim yana ham chuqur kovlash kerakdir.